iolar onlayn bo'lmaydigan bo'lsa agar mana shu karantin holatidan sherzod shermatov aytganlaidek tezroq chiqib ketaylikku karantin holatlari yana ham yomonlashib borsa yoki stabil holatga o'tgan taqdirimizda ham imtihonlar yana ham surilishi mumkinmi bu eng ko'p bizga tushayotgan savollardan biri oldindan rahmat savolingiz juda haqiqatdan to'g'ri savol bu jarayonni hozir aytib bo'lmaydi karanishu pandemiya jarayoni qancha yana cho'zilishi mumkin lekin albatta e e, bu siz aytgan variantlar ham bor masalan agar ko'rilyapti bu test nima bo'lishig test faqat oliy ta'lim muassasasiga kirish uchun o'tkaziladigan sinovlar va ularni tanlovini tashkil etish berish endi yani oliy ta'lim muassasasi masalan testga e, o'zi yuqori kurslari o'qish vaqtliroq boshlanishi mumkin lekin birinchi bosqich talabalariga masalan oktyabrda boshlanishi mumkin noyabrda boshlanishi mumkin mana tajribani ko'rsak hozir yaponiyada koreyada ular testni yilni oxiriga qo'ygan vaholanki yaponiya yangi yilga ham o'tkazib qo'ygan 2021 yilga mana shu vaziyatga qarab bizda masalan test markaz buni hal qilmaydi tegishli vazirlik idoralari mana va buularni hammasini muvofiqlashtiruvchi tashkilot bor davlat komissiyasi o'shalar vaziyatga qarab bir ma'lum bir fikr qo'yiladi ma'lum bir taklif kiritiladi va bu taklif asosida buni o'tkaziladi albatta testsiz nima deydi Bu siz endi oliy ta'lim muassasiga agar kiradigan bo'lsa boshqa variantni ham boshqa shaklini ham o'sha davlat qabul komissiyasi davlat komissiyasi yetishi mumkin bo'ladi lekin bu jarayon şey, o'sha kundaligida masala bo'lib turibdi o'rganilyapti va doimo bizni o'zimizni e'tiborimizda